Barchaga salom alaykum. Hurmatli obunachilar, albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Mers avtomobillari, Mercedes Sprinter avtomobillaridan syomka qildik. Videoda oxirigacha ko'ramiz. Yo'qsa bir dona like bosib qo'yamiz albatta. Kun juda ham issiq. Ochkani yechib qo'ydim. Kirish tushib, ko'zimni yumib tashlayapti. Mana holatlar. Bozorda mashina serob, lekin xaridorda o'zi yo'q. Narx pastlagan akalar. Videoni ko'ramiz, like bosamiz. İyi komentar yazamız. Hamaga rahmat. Sağ bo'linglar. Videoni boshladik. Barchamiz uchun kerak bo'lgan do'kon temir darvozalardan ko'rsatishda davom etamiz. Xohlagan turdagi, xohlagan razmerdagi darvozalarni yasab beriladi. 21-asr talabiga to'liq javob beradigan darvozalarimiz, eng sifatli va eng hamyonboblari. Arzonidan ham yasab beriladi, qimmatidan ham yasab beriladi. Sizlarning zakasingizga binoan O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish dastavkalari bepul. Undan tashqari 5 ta davlatga ham dastavka qilib berish ichida. Albatta, Afsona TV'dan chiqdi desalaring, siktalarini qilib beradi. Pastdagi nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Telegram, WhatsApp, Imo bo'yicha ham bor. Albatta, oldindan to'lov 3dan 1ini to'lasangiz bo'ldi. Yili necha ekan buni? 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Bu ham 271, ha? Zavodskoy metan 271. Sprinter avtomobildan so'raganlarga mana tayyor Sprinter avtomobillari. 271 deb. Zavodskoy da bu. Albatta. O'zining kraskasi 290 ming yurgan ekan. Elektropaketlar, holatlar. Mashina rasxati yo'q. Qancha deyapsiz aka buni? 5 million. Zavod chiqib metan. Qancha yuryapti aka metanda? 250 300 euro? 350. 350 euro da. Ha, 6 ta. 2 tonna, 2,5 tonna. Yuk oladi aka. Minimalni. O'rtacha hisobda. Ha, 5 tonna bo'ladi, 8 yurgan. Ayni 8 yurlik ko'p oladi. O'zingiz aytmoqchi toqqa jicha baribir podyomnikka. Qancha ayab inson mashina shuncha uzoqroq yaraydi demi deymanda. Resollar qo'shtirib qo'yilgan. Xo'p, necha pul so'rayapsiz aka? 22 ming dollar albatta. Chunki 271 motor qimmat. Zavodskoy bo'lgan uchun. Yo'q, zavodskoy benzingan. Metan. Necha pul qilishdi aka buni? 20 ming variantga bermadim. Ha, 20 ming bo'ldi. 8 yangi naqqa ham bor. Unga ham berganingiz yo'q. Bo'ldi. O'sha naqqa o'sha bermaganingizga berasizmi? Yo'q, qo'shish kerak. Qo'shish kerak, jicha. Qo'shilsa sotilaveradi. Telefon nomeringiz? 205 57 00 97. Mashina qayerdagi o'zi? Qo'qonning. Qo'qonning o'zinikida, dokumentda muammo yo'q, motorlari yaxshi. Nomini o'zini olmaydi. O'zingiz nomingizda bo'lsa, o'tkazdirishda muammo bo'lmaydi aka. Tak, mashina bo'lsa barter qilaveramizmi aka? Faqat naqkami? Faqat naqka. Bo'ldi aka, bozorni bersin. Hoziroq pul yetmayapti, bittasiga shunga sotilyapti. Bo'ldi, iloji yo'q. Birovdan qarz olmasa mashinani sotib qo'ya qolyapsiz. Kattasini olmoqchimiz aka. Yo'q, kattasi ham bor. Ha, bu kattasi ham bor aka. Bo'ldi aka, hop. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Gazel so'raysizlar, juda ko'pchilik gazel so'raydi. Bozorda yo'qligi uchun syomka qila olmaymiz albatta. Mana tayyor gazel avtomobili. Bortlisidan yasalgan mana bortlari. Ya'ni bu konteyner mi aka bu bort? Ya zavodskoy mi bu? Aka, borti. Uzunligi qancha? Toru 20 ga 210 metallari bor mana.
Normal akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqursizlar. Bilasizlar, gazel juda ham ko'p yuk oladi. 4 tonna, 5 tonnagacha olaveradi. Egasidan so'raymiz, nechta tonna olar ekan. Bu 50 talikdan mi kelaman? Tenti ham bor. Ruxsat bor, ha? Tenti yo'q shu holatda, albatta ruxsati bor ekan mana. Qancha yurgan ekan bu? Yurgan. 350 mi yurgan? Motor bitta ko'ray nechta? Ochay ko'rsa. Sotka motor. Rolu giderir ki. 350 kilometre yürüyordu. Ne iş mi soru yapacak ya? 11 yarım bin dolar. Kemi var. Nar kılıçtı mı? Kılıçtı. 10 bir gez yok. Nah bulge. Fışılsı yürüyordu. Maşinem özü. Bulu yarıcı yakında ki. Ne iş tonu oladı? 4 tonu? 4 tonu. 4 tonu aldı. Hem de bunlar as olsan ha. Köpçülük 3 yarım 4 tonu yük basardı. Tent koyu bursa bulur abi hem olur. Maşina kaydı ki? Bağdat. Bağdat, maşinası. Az motoru da, muslar da rasvot yok mu ki? Motor kılaman değil miydi? Telefon numarayız? 94. 94'lik. 444. 60-70 ke çıkış oradı. Variant yok. Kaçı pulu var ya variant kubiramız? 6000 dolar nakh pulu var ya. İşe ne alı bosa? Keliş kubasayız biramızın variant ke? Yani, hürmetli abonacılı 6000 dolar pulları bosa. Variant kem kubiraman diye yaptı. Şenerli bozat yaptı. Maşinanın hamma rasutla koygen. Akamız. Metalları var. Beyem ol ol. Raması da buzuk, uzuk ceyleri yok akeler. Kızı bu salakı geçkamız. Sprinter avtomobili 2009 yılda işlep çıkarılgen. Motor kaç bundaki? 601. Selerken motor. Ne işte rasut bu ki? 10 tane rasot kıladı ki bana. Hala selam onu sige, hala selam bunu sige. Polis geri şakı topu veriş adı. İşte ne ki? Şimdi balon işleydi atak. Beş yüzü bir men yürgen eken bu. Manol mu bala? Pasos mu? Ha bu. Sekretin de bu. Ha. Körgü adam ne madde böyle tuğna? Ya ne ayol ya oğlum ha? Ya yok. Bitti zavad çıkıyor, bitti koşturul gene gene ha? Resor. Yani yük tüko prakalış üçün maslan gen. Sprinter avtomobili. Minerman akelerimiz bosa. Yani benim ol ol. Alakaya çıkıp minişleri mümkün bana. Kondisyoner. Yani tipada hala denli gibi var. Refrigeratörle yakın. Muzlatkich hozirgi momentda juda kerak bo'ladigan bu avtomobillar. Sababi kun issiq, bu xolodilnik ekan tepasi. Kun issiq, meva chevalar nima qolish mumkin. Agar shunaqa qilsangiz, xolodilnikni ishlatib, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu ham srednyi. Yo, uzunmi bu? Maksimum yo. Uzun ay qo'yam. Kulüp eken ha bu yan. Yap yok. Bu yağı kulüp eken. Kendi siz? Ya o telefon yüzünü şey var. Ruçke kanında ruçke. Ya ama şehrin gibi kötü kaptı değil mi? Ofiste o da. Maşa nasıl koyuyordum. Şu anda kötü kaptı da. Ruçke de kaldı günüm. Yok. Ruçunu yok kaldı bana. Ne çıpı lende? 10 tur yarım bin dolar. 9 eken yıllar. 9 14 yarım bin dolar kemi var albatta. Qanchaga beramiz aka buni? Shu beramiz 14ga. 14ga 14 dan shu beramiz. Varianti bor buni ham aka. Qancha puli borga? Hali 10 ming puli borga varianti. 7 ming 8 ming puli borga qilib beramizmi? Teng yarmiga. Yarmiga. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 919 919 95 95 95 95 99 degan bu ha. Yana bitta bormi?
Borda. Ayting, 99lik. 99lik. 539. 539. 19. 19. 23. 23 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz, xudo xolasa, kelishtirib beramiz. Mashinaga yangiroq mashina bo'lsa, ustiga barter-marta qilaveramizmi? Yetmaganini kelishaveramiz, ha? Mana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar, xolasizlar bunisi, xolasizlaring bunisi. Hammamizga kerak bo'lgan do'kon, ya'ni kalodis ishlab chiqaradigan sexga yetib keldik. Albatta cheklanmagan miqdorda ham zakaz qilishingiz mumkin. Kimga kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Ishonarli hamda hamyonbop, eng asosiysi arzon narxlarda sotiladi. Zudlik bilan bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Xohlagan turdagi, ya'ni razmerdagilar bor. Masalan, kichkinasidan so'rashingiz mumkin, katakonadan so'rashingiz mumkin. Hamma razmerlardan bor. Eng asosiysi dastavkasi bor va oborib, ko'ylab o'rnashtirib berishi ham shuni ichida. Albatta qo'ng'iroq qilinglar, Afsona TV'dan chiqdim. Yili. Buni bu unakki. Ha, iku ham unakki. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Sprinter avtomobil. Mana hurmatli obunachilar. Ishlay birisi ekan, 5. Qani ochvoringchi ekan buni? Ochvoring, shunda pastdan ochilar. Motor nechi ekan? Ha, zavodskoy metanmi? 271. Zavodskoy metan albatta. Rasvot yo'q aka. Qancha yuryapti aka metanda? 280, 250 ham yuryapti. 280, 250. Yuki balanmas deyapti. Yaxshi. Tak. Tek 271 bo'lsa, o'ziniki bo'ladi-da Zavatskoy. Zavatskoy. Shu bunun tagida metani bor. Ya'ni zavodskoy metan bo'ladi. Turiz 28 ming yurgan. Konditsionerlari bor. Kraska bormi aka bunda? A? O'zim olganimdan beri yeyapman, bilmayman kraska haqida. Sizda bo'lmagan, ha? Yo'q, menda bo'lmagan. Hozir rasxod qilmaydi oliydoq odamlar. Yo'q, xudo xolasa. Nechta so'rayapsiz? 18. 18 ming dollar. Kami bor. Qanchadan ko'rdi aka bozorda? O'zimizda 15 qilishdi aka. 15 ga bermadingiz. Marg'ilon. Variant bormi? Mana. Endi bir yarimini berib, yarimini kutib beramizmi? 10 mingni bersa. 10 ming dollar bersa qolganini kutib beraveramiz, ha. Mashina bo'lsa ham barter qilaveramiz. Yo'q. Kelishilgan holat. Yo'q, a barter. Buni yil nech? 12. Bu ham 12. Bu ham 271 ha? Yo'q, yo'q, salarka 602. 602 salarka. Qani bitta ochish kerak. Mora sotdi mi demak bu? Mora sotdi yo'q, mahar? Sotdi yo'q. Sotdi yo'q mashinani. Balonlar ha? Ha. Bunda ham konditsionerlar bor ekan. Bu sredni bu ham aka? Ha. Risol qo'shtirilgan ekan.
holatlar albatta. Sprinter minaman deganlar uchun. Qaray aka. Avval ketyapsiz. 689 ming yurganmi? 689 ming yurgan aka. Necha pul aka endi narx? 16 ming deyapti aka. 16 ming dollar. Kami bor. Qanchadan ko'rdi aka bu? Nima qilish? Ha, bu bozorda narx buga yo'q. Yo'q. Bu buga endi 271. Yaxshi, baribir. Xo'p, metani yo'q. Salarkada nechta rasxod bu? 10 ta. 10 ta rasxod qiladi. 2 tonda, 2 yarim tonda ko'taradi bemalol. Telefon nomer? 99. 99lik? 517. 19. 19. Ikkoga bitta nomer ekanda. Ikkoga bitta nomer. Qayerdan mashinasi aka bular? Marg'ilon. Marg'ilon. Bu ham variantga bor. Kutib beraveramiz buni ham. Kutib beraveramiz ekan mana. Hurmatli obunachilar, qiziq bo'lsa aloqaga chiqib kelishib olishingiz mumkin. Ikkita sprinter, bunisi 271 zavodskoy metallisi, bunisi dizel holatida. Bemalol. 602 motor. 2006 yil sprinter bu ham aka. Sprinter avtomobillari mana. Ko'pchilik talabiga binoan albatta bir donadan like bosib qo'yamiz. Sprinter minaman deganlar bo'lsa, ishqozlari bo'lsa. Balon holatlari yaxshi mana. Mana balonlari yaxshi. Rezinkalari bor tagida. Qancha urgan aka bu? Hisobda. Hisobda bilmaysiz. Urgan bo'lsa kerak. Qancha? Bilmasam hisobi qancha? Yo'q, qancha ko'rinami, yo'q ko'rinmaymi? Ha, bo'pti, chixollar qo'yilgan. Rezinga qo'yilgan ekan mana. Bu srednyi mi aka bu? Sprinter ishqozlariga. Ko'rindimi aka? $854 ming yurgan. Endi 1 million ham yuradi kerak bo'lsa bu avtomobillar. Bitta motor qolasi yana joyiga keladi mashina. Mana ko'rinishlari. Bu ham xuddi shunday 2 tonna, 2 yarim tonna yukni ko'taradi, bemalol. Zadi kameralari ham bor mana. Açık bir de göre çöne ki. Sekreti var mı ki bu açtı? Motor ne çile ki bu? Rüzumur motor. Ha, benzin motor mu? Hmm. Ha, bu oldu açım bu metrolumuzu. Rüzumur motor. Benzin motor da yakın. Ne iş bu soru yapıza ki bunge? 10.5 bin dolar. Kami bor. Kancanı kurdu ki? Ne iş bu kurdu bozordu? Şu 10 dipası görüşeceğiz. 10 dipası da çıkış orada. Ya pes rağam çoğamız mı? Çoğamız. Çoğamız da. Kanca yani? Nakbili kanca bir oramız? 9 bin nakbilsi bir oramız mı? 10 bin iştir olsa bir oramız. Ha, 10 binden çoğamız mı isem? Hadi ya su. Yo yo, 10.5 bin lazım. Ha, 10.5'den şu bir oramız. 9.5 dipası da ki. Bu oldu. Telefon numarayız? 99 lik. 915. 95, 95 rakamiga chiqish uradi. 919. 919. 95, 95. U ham 99. 95, 95. Ikki ham 99 lik kodi bilan. Xolasa unisiga, xolasa bunisiga qo'ng'iroq qilish uradi. Mashina qayerdagi? Uchko'prik tumani. Uchko'prik tumani. Varianti bormi aka? Qancha qilib beramiz variant? Qanchasiga? 3-4 oyga variant qilib beraveramiz. Puli borga, yarim puli bo'lsa chiqaveramiz. 5000 dollar puli bo'lsa chiqaver ekan-da bo'lsa. Bo'ldi, nechta tonna oladi? 3 tonna oladi. 3 tonna yuk oladi ekan. Motor.
Rasxot nima yo'q, ha? Yo'qmi? Yo'q emaydi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Zanga bozor dedim o'sha.